Genlar har bir mavjudotni o'ziga xos ko'rinishiga keltiradi. AdMe nashri genlar ta'siri ostida g'aroyib ko'rinishga ega bo'lgan hayvonlar suratlarini taqdim etdi. Marhamat, tomosha qiling. Markaziy Amerika tapiri. Yerqazar fil. Temirburun chavgar. Kuba uzunburuni. Haqiqiy antilopalar oilasiga mansub sayga. Kal-Uakari. Madagaskar oyoqburni. Yulduz burun. Odatiy burundor maymun. Quvir burun. Raqqos tovuq. Aksolotl. Kaliforniya kandorasi.